Bilasizlarmi, agar oldin oldinglarga lo'li pul so'rab kelsa, bizda ikkita variant bo'lardi. Oldimizda 100 so'm yoki 2 so'm, 5 so'm puli bo'lsa berardi. "Alloh rozi bo'lsin, aka", derdi, bo'ldi, ketardi. Agarda mabodo pulimiz bo'lmasa, ну, просто oldin o'tib ketardi и всё, boshqa odamga borib so'raydi, misol uchun. Endi kecha mashinada o'tiribman telefonda. Bundoq qarasam, mana bundoq siluet turibdi, o'zi ham qop-qora. Bundoq qarasam, lo'li, o'zi kichkina bola, taqillatyapti yana наглый, man oynamga tushiryapman. "Ha, ukam", desam, "Aka, yordam qiling", dedi. "Ukam", dedim, o'zi to'g'risi aytsam, manga ham yordam kerak dedim. "E, aka, unaqa qilmang, 1000 so'm, 200 so'm chiqsa bering", dedi. O'zi hammasi manda yirik, sanga hozir mayda yo'q desam, "Aka, bering shu yirikni, menda topiladi", deydi. Man aytdim, "Ukam, man senga hozir 200 mingtalik bersam, menga necha pul qaytarib berasan?" desam, "Aka, kelishib ketamiz, o'zingiz rozi bo'lib aytasiz, shunga qarab qaytarib beraman-da", desa bo'ladimi? Спасибо, блядь. Keyin man чуть o'ylab qoldim, bu bola mandan-da шустрый roq ancha. Уже boshqacha yo'l qo'llash kerak dedimda. Endi hammada bitta variant karta. Man ham endi hammani gapini yodlab olganman, shu lo'li oldim kelsa karta deb yuboraman deb yurardimda endi. Keyin bundoq o'yladimda, aytdim, "Yo'q, ukam, man senga u pulni bera olmayman, u pulga o'zim planlarim bor edi, oladigan narsam bor", dedim. "Ukam, manda kartada, короче, pul", dedim. "E, aka, muammo yo'q, mana kartam, yozing 56 14", desa bo'ladimi? Спасибо, блядь. O'sha payt уже дух im bor-u, mana shu пятка mga tushib ketdi-da. Man aytdim, "Ukam", dedim, "mabodo Click QR kod yoki Payme QR kod yo'qmi oldingda?" desam, "E, aka, muammo emas, topiladi", dedi. Keyin aytdim, "Ukam, sizlarga mabodo yana дополнительный ishchi kerak emasmi? Mani ham tashqi ko'rinishim lo'liga o'xshaydi, а так birga soqqa qilamiz". "E, aka, unaqa hazil qilmang, u yoq bu yoq", deb keyin, короче, ketib yubordi. Бля, dedim, hozirgi lo'lilar вообще шустрый, современный boru. Hozir agar sadaqa beraman desanglar, terminalni olib cheklarga chiqarib beradi. Ya'ni soliq urib olasizlar дополнительно. Спасибо, блядь. Опасно, опасно. Yana bilmayman qanaqa ularni sxemasi bor.